Assalomu alaykum, azizlar. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Hammanglarni ko'rib turganimdan xursandman. Bugun hammamizda bayram. Avvalo, Ramazon oyini chiroyli o'tkazayotganinglar bilan, Allohim shunaqa kunlarga yetkazgani bilan hamma hammanglarni tabriklayman. Alaykum assalom. Va man bugun Abkodaman, negaki man uchun ham bugun zo'r bayram. Nima bayram deydigan bo'lsanglar, anchadan beri plan qilib yurgan F9 Management, moliya boshqaruvi, ACCAni moliya boshqaruvi kursini boshladim. Ishonsanglar, 2021dan beri, 22dan beri har yili o'taman, boshlayman, o'taman, boshlayman degan kursimga bugun start berdim. Bundan juda ham xursandman. Man uchun bayram.